Buni topolmay qoldim. Nima deyatgandik? Hozir biz sizlarga самомойка miz to'g'risida qisqacha обзор qilib tushuntirib beramiz. Самомойка mizni biz birinchi qulayliklari telefon orqali ilovada boshqarish mumkin. Hamda bizda 8 ta knopka bilan jihozlangan вода, пена, активный пена, nano, воск, osmos, turbo вода, pauza. Hamda har bir knopkaga istagan цвет ingizni berishingiz mumkin. Настройка lari shu ilova orqali boshqariladi. Har bir tushumlar telefon orqali kuzatib turiladi va telefon orqali boshqariladi. Turbo вода, вода bilan jihozlangan bizda. Turbo вода da kuchli давление da toza yuvish uchun qimmatroq narxda belgilanadi. Вода oddiyroq давление bo'ladi, ham suvdan эконом qiladi, ham tokdan эконом qiladi. Пена, активный пена, nano, воск bular 3 faza qilib yuvish uchun mo'ljallangan. Hamda самомойка miz xavfsizlik jihatdan двойной замок lar bilan jihozlangan. Agar sizga ham shunday самомойка uskunalari kerak bo'lsa, biz bilan bog'laning. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing.